Yakınlarımız bana Toshkent, Sergeli, Xonobod mahallesi, Beruni ko'chasida zor iki etajga bir yarım sotik, 6 xona tegi podval 100% remontdan çıkan joyi hosilaga abzor qilaman. O'zimiz qurganmiz, mana sekin sovuqlar ham tushib qoldi. Ko'pchiligingizlar tayyor joy qidiryapsizlar, yana arzon bo'lsin, primo egasidan bo'lsin. Mana mana shu tupikka joylashgan 10 qo'ldagi xonadon. Buni ham bilasizlar, o'zimiz qurganmiz, mana odamlar sotib olib, mazza qilib yashashyapti. Barakasini bersin. Hozir bir chekkadan ko'rsatamiz. Toshkent shahar, Sergeli rayon, Xonobod mahallasi, Beruniy ko'chasida joylashgan. Tupikka qaranglar, bemalol mashina uyga olib kirmasanglar bo'ladi. Ko'chaga qo'yib qo'yaverasizlar. To'g'rida qo'yishni zo'r inson. Ular ham sotaman deyapti, nobodo. Kelsanglar mana kirib bir ro'y so'rab ko'ringlar. Bu sal qimmat. Endi puliga yarasha, lekin ularniki 3 sotik. Bu 1,5 sotik. Bizada qaranglar, burushchatga qolgan podvoli mana zinalari, bularni qilib beramiz. Lekin yevro katyollar qo'ygan, uchtalab sanuzel xona. Bu yo oddiy kladovka, gaz, svet, suv hamma narsani tushirganmiz. Yevro katyol. Birinchi etaj palovoy atapleniyga mo'ljallang, palovoy atapleniya qilingan. Ikkinchisi radiatorlar. Bu yoqda mana ko'chadan kelganlarga oddiy sanuzel xonasi. Traventillar qilingan, tunka pollar qilingan. Qo'ni qo'shni vabshe tilla odamlar, ya'ni seriozniy hojakalar bor, Bog'odir hojakalar. Tegi podvol. Bir ko'rsatib chiqing-chi operator. Erinmasdan, yiqilib tushmasdan. Kottagina mana shu oshxonaning tegi podvol. Bemalol shvenni sex bir narsalar qilib yuborsanglar bo'ladi. 5 metrga 4 metrli pashti xona. Hammasini bo'tda dajimam tepali suvlar ham hammasini kanalizatsiyaga ketadigan qilib qo'yganmiz. Kanalizatsiya degani tashqarida hammasi. Ani domdagi variant qilib qo'yganmiz. Yuring operator. Bismillahirrohmanirrohim. Kiravurishdan uzun koridor. O'ng tarafda 2 xona, chap tarafda 2 xona, tepada yana 2 xona mansarda. Bu yo zal. Qottagina mana zalimizda to'rga 6 metrli zal, tashqariga qaragan rom, aboy, tarket hammasi bo'lgan. Narxi arzon, kelishtirib berib yuboramiz. 80 ming deyapmiz. Bemalol gaplashsak bo'ladi. Ani bir 60 mingini berib qolganini oymoy bersangiz, unga ham gaplashamiz. Ana bu spalni xonamiz. 4 metrga 4 metrli, endi 20-30 santimetrga adashayotgan bo'lsam, men bor uzr. Forchkalari bor tashqariga havo aylanadi. Bu yo vanna xonasi mana hammasi 100% yangi. Olib qolinglar, gaplashamiz, bemalol savdolashamiz. Sizlar ham uy joyingizni reklamaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, tez sotib ishingizni bitirmoqchi bo'lsangiz, kanalimizda zo'r effekt bo'ldi. Mana bu ham to'rga 380lik xona. Spalni kattalarga, kichkinalarga spalni zal, mana kuxna, kattagina kuxna. Bu yoqdan ikkinchi etaj spalniga chiqsa bo'ladi. Mana hamma sistemalar qilib qo'ygan, gazni umuvannidan ulasa bo'ldi. Bu yoqdan zina, mana zinalari ham yaxshi, bosh tegmaydi. Yana uncha kam kostini qilib beramiz. Nimalarni qilib berishlarini kelsanglar aytamiz. Qaranglar. Futbolni stadion bo'lib yotibdi bu yoq. Kattagina plashatka. O'ng taraf, chap tarafda spalni xonalar mana, detskiy xonalar qilib qo'ysanglar bo'ladi. Olib qolinglar. 3 xonali domni puli pashti. 3 xonali dom ham 75 ming, 80 ming qatlanidir birinchi etajda 100 ming ham bo'ladi. Olib qolinglar. Mana podokonnik mayda chudalarni qo'yib beramiz. Addenda mana tepada ham sanuzel, dushavoy xonalari zo'r. Olinglar, gaplashamiz. Glavniysi pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Telefon nomeri shogirdim o'zimizni uy bu. O'zbekim uylariga tegishli uy. O'zimiz qurganmiz. Pastdagi nomer shogirdimniki Fayzulloh 99 970 53 50. Mana kattagina spalni bemalol 2-3 farzandingiz sig'adi. Zo'r qilingan, pishgan g'ishlardan qurilgan. Olib qolinglar.
pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Sizlar ham uylarni barakasini qochirmasdan chiroyli qilib sotmoqchi bo'lsanglar, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Komandamdan borib uylarni shunaqa chiroyli qilib obzor qilib beramiz deb odamlarcha 10 minutda sotib yuboribdi. Kanalga qo'yibdimiz, gaplashibdi. Hozir boramiz, lokatsiyani tashlang deyishibdi, kelishibdi, yoqibdi, zakladlarni berib ketishibdi. Ular ham xursand, biz ham xursand, oluvchi ham, sotuvchi ham xursand. Xalqimning xursandchiligi, obunachilarimizning xursandchiligi, bu bizani komandamizning xursandchiligi. Xursand bo'lganingizda, sotganingizda, qolgan pulni ham berib yuborish esdan chiqmasin. Barakani biz menglar, sizlar baribir qarzsizlar, berib yubormaguningizgacha barakalar qochib qolmasin tag'in. Ishingiz bitdimi? Qolgan pulni ham berib qo'yinglar. Ko'p xojonalar ham bolaga yet, ishini bitirib beradi deyishadi. Ishi bitgandan keyin eslashmayapti ham. Ukam, akam, ishimni bitirib berding, rozi qilib qo'yisan deyishni ham o'rganinglar yaqinim. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' omon bo'linglar vatandoshlarim.